Risk seriali 1, 2, 3, 4 qismlari 95 laykidan so'ng 5 qism chekadi. Doimo ketdim. Shoshma. Ro'zg'or qilib kelish kerak. Uyda hech narsa ham qolmadi. Bozorga borib kelasanmi? Kartangizga pul tashlab yuboraman, o'zingiz olib keling. Menga qara. Yana kechasi uxlamadingmi? Yana kompyuter o'yinlarini o'ynagansan a? Necha marta aytdim shu bekorchi o'yinlaringni qo'ygin deb. Rahmatjon, bolam. Agar kechasi uxlaganimda ro'zg'orga o'sha pul ham yo'q edi. Sizda bosh miya saratoni aniqlangan. Bunaqa operatsiya faqat Germaniyada qilinadi. Taxminan 100 ming dollar kerak. U operatsiyasiz. Ahvol juda og'ir. 90 kun vaqtingiz bor. 100 ming dollar. Ha, matematikada bunaqa sonlarni faqat o'quvchilarimga o'rgataman. Lekin aynan mana shunaqa raqamlarni deb o'lib ketaman deb hech o'ylamagandim. Sizda bosh miya saratoni aniqlangan. Taxminan 100 ming dollar kerak. Man senga 1000 dollar. Bo'larkanu. Ha, qara, dars qilyapti, katta xolang uyda o'tiribsan. Jim o'tirgin. Uzr ustoz, yo'q joydan 1000 dollar kelib qolsa shunaqa bo'lar ekanda. Bugun nima? Oylik tushgan. Chelsea bugun 4 ta gol uradigan kun. Bu matematika emas, tavakkal biznes bu. Ey, daftarlaring onlaring hammang. To'xta. Uzr so'radim ustoz. Ana telefoningdagi narsani ko'rsat menga. Baribir tushunmaysiz nima qilasiz ustoz? Bu algoritm u. Qara, hozir buni foizi 2,5 bo'lib qoladi. Bu qo'yib topdingiz lekin. Qara, lekin sen bunga emas, bunga tikkin. Chunki sani bular foizi bilan manipulyatsiya qilishmoqchi. Shuning uchun o'yinni oxirida bunga tikasan. Yutqizsamchi? Yutqizsang, man beraman. Domla topdingiz. Mayli. Bugun senga xolangga 1000 olib beraman. Ты чё, реально? Har doimgi restoranimiz bor-u, Ага. o'sha yerda ovqatlanamiz. Все, тогда uyga boraman, ishlarimni hal qilib, перезвоню тебе, хорошо? Давай. Telefon qilish esingdan chiqmasin. Окей. E, menga qara Rahmatjon, seni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Men buni musiqasini skachat qilmoqchiman, lekin obuna bo'lgin, obuna bo'lgin deyapti. Nima qilish kerak? Shu botni ham ishlatasizmi, ustoz? Mana eng yaxshi bot Song Fast bot. Ijtimoiy tarmoqdagi xohlagan videongizni ссылка sini olasiz, shuni tashlaysiz. Bot mana muzikasi ham, videosi ham качественный. Zo'r. Esingizdan chiqarmang. Song Fast bot. Lekin bu bitta bahona edi-da. Rahmatjon, senga bitta taklifim bor. Qanaqa? Birga ishlaymizmi? Assalomu alaykum domla. Assalomu alaykum. Bu kim? Jasur o'qishimiz yaqinda keluvdi. Menga qara. Agar bu temaga aralashganimni kimdir bilib qolsa, san ham, u ham xafa bo'lmas. Tushundilaringmi? Ishonsa bo'ladi domla. Ha, xavotir olmang. Faqat man, san va Jasur bilish kerak bu temani. Ketdik. Ham bu mag'lubiyatga uchrashi mumkin bo'lgan aniq jamoaga bizada koeffitsient baland ko'rsatdi. Shuning uchun bularni urishimiz kerak. Tushunyapsan, a? Xo'p, man stavka qilishga tayyorman. Ne? Hali shoshilmang. Manda vaqt yo'q. Nima? Ya, ishtima, qo'yib. Ketdik, tayyormisan? Ey, domla xato qildik-da. Qanaqasiga Real Madrid oddiy komandaga yutqazishi mumkin? Da yutqizadi. Mana yaqinda Barsaga yutqizdi-yu. Ha, futbolda faqat kuchlilar yutadi. Sen futbolga ishonma. Matematikaga ishon. Yes! Yetdik! 100 dollar pulni 2000 dollar qildik. To'g'rimi? Demak, 1000 dollar tiksa 20 ming dollar bo'lib qaytadi. Bu degani 10 ming dollar tiksa 200 ming dollar bo'lib qaytadi. Tushunyapsanlarmi? Demak, bizga kattaroq pul kerak. Da. Mani bitta tanishim bor, foizga pul beradi. Gaplashib ko'raymi? E, a birovni puli nimaga kerak? Nima farqi bor? Birov pulmi, bizani pulmi? Главный si ko'taramiz. Hozir gaplashaman. E. U boshqa, bu boshqa. Tushundingmi? Agar yutqizsak, pulni o'zimiznikini yutqizamiz. Birovnikini emas. Xullas, ertaga shu 2000 dollarni o'zimiz ko'taramiz. Tushundilaringmi? Nima qilyapsiz? Qalaysan, jonim? Yaxshi, kechagi kun uchun rahmat. Вообще zo'r bo'ldi. Qachon vaqtingiz bor yana? San uchun har doim vaqtim bor. Rahmatjon. Mayli, gaplashamiz. Ha? Kamila bilan nima qotdingiz? Imtihonga tayyorgarlik? Referatingizni tayyorlab qo'yganman. Haliroq kirib olarsiz. Shikoyat esingizdan chiqmasin. Ее харизма меня бесит. Видишь, что так больше в голову не лезет. Давай, давай, давай. Бля! Yutqizdim! Бля! Yutqizdim! Qani hisob kitoblaringiz? Qani matematika? 2000 ga oxtiga hozir qatta xato qilgan bo'lishim mumkin. Hammasi hisoblangan edi. Men o'ylagan edim bu narsaga. Qatta nima bular o'zi? Bir martalik bu narsalar. Buni qatta xato qildim men. Shu o'yinga kirib katta xato qildingiz, domla. Aralashmagin san. Nima qilamiz hozir? Menga qarasani, pul beradigan tanishing bormidi? Qaysi? Pul beradigan tanishim bor deb aytding-ku. Ha, bor. Ketdik o'sha yerga. Ketdik, tur. O'sha uymi? Yo'q, bu kinodagi uy. Shu uyda. Ketdik. Kiroringlar, ochiq. Kiroringlar deyaptim. Kelib turibdi. O, Rahmatjon. Otangni o'zi bo'libsan. Rahimjonni ko'rganday bo'ldim. Rahmat. Kim bular? Ha, domla, birga ishlaymiz. Nima ish qilishadi? Stavka. Отставка demoqchi edi. Ani xuddi Real Barsa nima degandek. Ishlab chiqarish yaxshi narsa. Assalomu alaykum. Voy, Rahmatjon. Tanishmisizlar? Va Kursdoshimiz, birga o'qiymiz. Oldingizga bitta iltimos bilan keluvdik. Xo'sh. Ozgina pul kerak edi. Qani, o'tiringlarchi. Bir haftada qaytarasan. Qo'shni! Ey, qo'shni! Qo'shnim keldi hozir, bir minut, xo'p. Ha, bu yoqdamidinglar? Ha. Tuzimiz qo'y. Qandaysiz? Qanaqasiz? Charchamaysiz, Charchamasdan. Rahmat. Shu desangiz, ovqat qilyotgandim. Aha. Shunda shampuningizni berib turing. Shampun nima aloqasi? Boshimni yuvib, keyin qilmoqchi edimda ovqat. Hazil, hazillashdim, hazillashdim. Yog', kartoshka, tovuq berib turasiz. Ha, bo'ldi. Nima ovqat qilmoqchisiz? Kartoshka, tovuq. Hazil, hazil. Anaqa shampunni berib turing. Shampun bering. Ha. Ha, bo'ldi. Oo, futbol ko'rmoqchimisizlar? Ha. Manchester City, Manchester United. Manchester City yutadi, qo'shni. Ishoning menga, ko'ringlar o'yinni. Cityga tikaman. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Bilasan, bu bola bor-ku, hozir. Gapirgan gapi har doim teskarisi bo'ladi. Nima gapirsa, o'shani teskarisi bo'ladi. O'shaning uchun Manchester Cityga emas, Manchester Unitedga tikkin. Voy. Voy, voy. Gol! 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 Hey! Gol! Ey aka, hech o'ylab ko'rganmidingiz, misol ishlab shunaqa mazza qilib yuraman deb. Ey ukajonim, kayfi hamchi o'zini formulasi bo'ladi. Tushunyapsanmi shuni? Men hozir kelaman. Haqi. Menga qara. Ha? U ani pulim, operatsiyani puli emasmidi? Bilmadim. Millat. Ana uni qara, pul sochishini. E, o'rtoq endi. Adasini puliga yashayotgandir deb bilmaysan, to'g'rimi? Xohlasang yur, popigini pasaytirib qo'yamiz. Menga farqi yo'q, biz borish kerakmi? Ketdi. Voy, uryapti. Ay. Domla, boshim yomon og'riyapti-yu. Kofeni achchiq qilib ichaylik. Bo'ldi, aytaman. Ikkita achchiq kofe qilib yuboringlar bizga. Nima, odam emasmanmi man? Uchta. Ha, rahmat. Nimaga qara? Lekin sen zo'r urishar ekansan. Qanaqadir sportga borasanmi? Ha. Zalga chiqaman. Ha. Lekin man spanida uxlayman. Chunki zalda biz mehmon kutamiz-da. Lekin to'g'risini aytinglar, mazza qildik-ku, a. Ha, san eng zo'ri san bo'lding. Mazza qilganda ham san mazza qilding. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekinchi bolalar, mana pullarni unaqa ishlatib yuborishimiz kerak emas. Yig'ishimiz kerak. To'g'ri. Tushunarli. Aytmoqchi, oyim 30 marta telefon qilgan ekanlar. Ha, telefon qilib qo'y, telefon qilib qo'y, xavotir olib yotgandirlar. Alo. Nima? Oyim?